بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مسابقالر و مسابقالر گه تکلی دیگن مکافتلر حقیده سوالولر حقیده سوال بوبده. مسابقه نمده جایز و قیسی صورت ده مسابقه گه سوالن آسه بولده. بطورسی ده رسول الله صلی الله علیه و سلم نین سوزلاره بار. صحیح حدیث تکیل گن لا سبق الا في نسل او حافر او خف. رسول الله صلی الله علیه و سلم ایتگنلر کی مسابقه 3 نرسده گنه بولاده. فی نسل، نسل دیگنه کمان نیزن اوقه، اوقته مسابقه بولاده، یعنی مرگنلیک مسابقه سی بولاده. کم نشانگه تیگرسه اوشه غالب دیگن مسابقه. اکینچسی او حافرین دیگن. حافر دیگنه آتنین تویاغی اشلتیلاده، یعنی آت چاپش مسابقه سی دیگنه. İkinci müsabaka şuna kabul edin. Ot çapışlıktaki müsabaka ve kim gütse yütkenge savrun birilerdi. Üçüncüsü avhufin dediler. Bu tüye çapışlıktaki müsabaka. Tüye çapışlıktaki müsabaka. Resulullah sallam hadiste la sabaka illa fi selas. Müsabaka fakat ana şu üç nersede gene bul edildi geliler. Bu hadisinin zahirini alıp بعض علمالر ایتکن کی شوندن باشقه هیچ کنده نرسه ده مسابقه قبومه دیدگن، یعنی پل تکیب پل تکیلی دیدگن مسابقه فقط شو 3 نرسه ده گنه بولده، باشقه نرسه ده بومه دید. اما شونچه که انسانلر اوزن مسابقه قلشه بوسه قلوه رده نمده بوسه هم. مثلا حاضر که کنده فوتبول اوینده مسابقه قلیبده، یا که عادی باشقه بر اوینده اوینده به مسابقه قلیبده، پل تکیلگنه یاق و بوله ورده حرام اش بومسه. لیکن پول تکیش فقط انا شو 3 نرسه که گنه پول تکیب مسابقه قصه بولده دیلگن. حدیث معناسه شو بعض علمالر بو 3 نرسه نه حکمتی که قرب شو حکمت تاپلگن باشقه نرسه لده هم شونگه خوشب قیاس لشکن. یعنی بو 3 نرسه که قرسه که رسول الله حاضر مرگنلیک دیبدلر و یعنی آت چاپشلیک دیبدلر و تویاده چاپشلیک دیبدلر. بلرده هم مثلا ایچکن که بو بدن تربیه بو، یعنی بو یعنی مثلا جنگاوار تیارگرلیک بو. بو نرسلر جنگاوار تیارگرلیک بو سا نمه ای که جنگاوار تیارگرلیک بو سا اوشنده مسابقه قصه بلده دب خوششکن واشونگه حتی که علمدگی مسابقه قلشده هم خوشوارشکن. قرآن مسابقه لر اوشترلده مثلا یوتکنگ سورون بیرلده و یعنی مثلا حدیث مسابقه لاری اروشترلده، یوتکنگ سورون بیرلده. همه اوشنه قنگه بر دیننگ ایزازه اچون، دیننگ قوته اچون بگن اشلرده، شونگه قیاس لب خوشوارشکن. بو یخشه ایش البته، چونکه یقارده اگه اوچ نرسده مقصد هم اوشه دیننگ حمایسه اچون انسان تیار بولشه که بر ترغیب قلشلی یعنی. لیکن او اوچ مسابقه که خرسک همه سده انسان اوز اشتراک ایتیدگن نرسه بولیبد. اوشنگه گنه مسابقه که و مسابقه قصه و اوشنگه گنه بر پل تکیلسه بولاده. انسان اوزه اشتراک ایتمیدگن نرسه ده هیچ قنقه مسابقه قبومه ایده. مثلا حاضر کنده آدملر مال مثلا خور از اوشتر مسابقه قلیبد، بو مطلقه اوزه اشتراک ایتکن یا برنچی دن. اکنچی دن او حیوانگه ظلملیک جهتیم بار، یکی کم در کلیب ایت اوشتر مسابقه قلیبد مثلا، یکی کم در کلیب ایکی نرسه چاپترب قیسه اتکیسه اوشه من غالب من دیگن دیگه خلیب مسابقه خلیبد، یکی حاضر کنده آدملر اتر والب بر اوین اوینده مسابقه خلیبد. اونده یعنی انسان هیچ مهنت هم قمیده و هیچ انسان برار نسگه چنقشلیگی هم حاصل بومیده، قروق وقت نوتقزشلیگ و بیتاین من آسلیگ. یعنی اونه که نسلر پلیگ بوسن پلسیز بوسن مسابقه قلیش ناجایزلیگی ده شبه یک. پلیگ بوسن پلسیز بوسن نقل نرسه ده مسابقه قلن مید. نمه ده که مسابقه قلنسه انسان اوشنده اوزه اشتراکی تب اوزه اوشنده تیر توکب مهنت قلب نمه گرده اوشنده انسان اوزه بر ایرشکه حرکت قلیدیگه نرسه ده بولش کرده که اناشون اوگه نه مسابقه دیلد. پیغمبرمز صلی الله علیه وسلم هم آتلر ارتسی ده مسابقه اوشترگرده. صحیح بخاری ده که یه حدیث بار ابن عمر رضی الله عنه دن اجر النبی صلی الله علیه وسلم الخیله، پیغمبرمز صلی الله علیه وسلم آتلر ده چاپتردلر الخیل المدمره و الخیل غیر المدمره.
birinchisi mudammara otlarni choptirib musobaqa uyushtirdilar. Mudammara degani haligi pishitilgan otlar degani. Chopishga o'rgatib pishitilgan otlar. Pishitilgan otlarni choptirib alohida musobaqa qildilar. Keyin yana bir musobaqa qildilar. Pishitilmagan otlarni o'rtasida choptirib yana musobaqa qildilar deydi. Mana bundan ulamolar dalil olishganki, musobaqaning sharti tenglik bo'lish kerak. Ya'ni mana hozir hadis Rasululloh alohida pishitilgan otlarga musobaqa uyushtiryaptilar. Ya'ni chopar otlar chopmas ot bilan bitta qilib musobaqa qilinmaydi, chunki u zulm, otga ham zulm, uning ustida o'tirgan odamga ham zulm. Xuddi shuningdek insonlarda ham masalan, hozirgi kundagi sport turlarida ham bor bu narsa, ya'ni hamma o'zini masalan vazni bilan musobaqaga tushadi, hamma o'zini tengi bilan musobaqaga tushadi. Yani qisqasi musobaqada ana shu ikki tarafning tengligi shart. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak shu. Uch narsadagina musobaqa qilib pul tikishlik joiz. Va shu ma'nosidagi dinga quvvat bo'lgan Alloh yo'lidagi moddiy va ma'naviy jangga tayyorgarligiga sabab bo'ladigan narsalarga musobaqa qilish joiz. Unga pul tikishlik ham joiz. Undan boshqa narsalarda musobaqa nojoiz. Endi pul tikishlik degan mavzuga kirsak, sovrin ya'ni qanday suratda sovrin olsa bo'ladi? Agar sovrinni musobaqachilardan boshqa odam tikkan bo'lsa, buni olishlik joizligida hech qanday shubha yo'q. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuqoridagi hadisda Ibn Umar radhiyallohu anhu hadislarida musobaqa uyushtirganlar, u musobaqada yutganga sovrin berganlar. Ya'ni tashqaridan bir odam u yutganni biriga sovrin beryapti. Mana bu joiz, bunda hech qanday shubha yo'q. Yana shuningdek joiz suratlardan biri musobaqada ishtirok etuvchilarning biri tikadi puldi. Ya'ni aytadiki, kim yutsa mana men to'layman o'sha sovrinni deydi. Qolganlar shunga rozi bo'lib hammasi ishga kirishadi. Ana bu ham joiz. Bu ham qimor deyilmaydi. Qachon qimor bo'ladi? Kirishadiganlar hammasi qanchadir miqdordan tikib o'shanga kiradi. Hamma ozginadan tashlaydi ya'ni masalan. Yutgan hammasini oladi deydi. Yutmagan esa hech vaqoni olmaydi deydi. Ana shu qimor deyiladi. Qimorni ta'rifida ulamolar aytishganki, qimor nima desa, qimor shunday narsaki, 2 kishi bo'lsin, 3 kishi bo'lsin, o'sha narsaga o'yinga kirishayotganlar qimorga kirishadi. Natijada yo foyda ko'rib chiqib ketadi, yo ziyon ko'rib chiqib ketadi hammasi. Ana shu qimor deyiladi. Chunki foyda ko'rib chiqib ketadi deganimiz, agar yutsa foyda ko'rib chiqib ketadi. Ziyon ko'rib chiqib ketadi, agar yutmasa, hamma qisman ziyon ko'rib chiqib ketadi. Ya'ni hamma nimadir tikkan, o'shasini ololmay chiqib ketadi. Ana shu qimor deyiladi. Lekin masalan, bir odam tikadigan bo'lsa pulni, o'sha qimor nima o'ynaydigan musobaqa o'ynaydiganlarni ichidan bo'lsa ham, bir odam tiksa pulni va u odam pul tikkanligida boshqalar hech narsa tikmasa, ular faqat yutsak olamiz, yutmasak biz hech narsa yutqizmaymiz deb o'yinga kirishayotgan bo'lsa, mana buni qimor deyilmaydi. Chunki hozir bir odamgina bu yerda yutib yoki ziyon qilyapti, lekin qolganlar yutsa yutyapti, lekin ziyon qilmayapti. Ana buni qimor deyilmaydi. Qimorda sharti o'sha, yuqorida aytganimiz, hamma kirishadi o'yinga, hamma ziyon ko'radi yoki kimdir foyda ko'radi. Ana shu qimor deyiladi. Bundan boshqa suratlar pul tikishlik nojoiz. Na boshqa suratlarda pul tikishlik nojoiz bo'ladi, uni o'sha qimor deyiladi. Endi yuqorida takror aytdik, bu naqanga qilib pul tikib musobaqa uyushtirishlik uchun ham nimadir bir dinga moddiy yoki ma'naviy jihatdan bir foyda bo'lgan narsagagina pul tikib shuni musobaqa qilinish kerak. Masalan, Qur'on musobaqalari bu ma'naviy dinga bo'lgan bir nusrat yoki bir ilm musobaqalari qilishlik yoki masalan, merganlik, o'q otish o'rganishlik yoki ot choptirishlik yoki kerak bo'lsa hozirgi kunda zamonaviy jangda ishlatilayotgan qurol-yarog'larni qo'llashlikni o'rganib musobaqa qilishlik ham bo'lar. Hammasi ham o'sha yuqoridagi hadisga kiradi inshaalloh. Bularni o'rtasida musobaqa uyushtirsa bo'ladi. Tashqaridan bir odam pul tiksa ham bo'ladi. Ichkaridagilarni bir kishisi pul tiksa ham bo'ladi, lekin hamma oz-ozdan pul tikib keyin musobaqa qilishlari nojoiz. Alloh alam.